İbn-i Cevzi rahimahullah Telbis İblis degan kitobida shayton hiylalari haqida juda ajoyib gaplarni gapirgan. Shayton odamlarni hammasiga har yerdan keladi. Ba'zi bir odamga telefon bilan kirib keladi. Telefon jinni suv qolgan ba'zi odamlar. Ishi telefon, miyasiga shu o'tirib qolgan shu narsa. Gap kirmaydi qo'lingizga shu. Faqat ana shu. Bunga ana shu tarafda kirib keladi. Ba'zi bir odamni ishqi pulga tushib qolgan. Ba'zi bir odam shijoati bilan haqdan chiqib ketishligi mumkin. O'sha shijoati kuchliligidan shu o'sha ana shu tomoniga kuch berib turib, kerak bo'lsa uni yo'ldan ozdiradi. Ba'zi odam shohratni juda ham yaxshi ko'radi. Shohratparast odamlar bo'ladi. Uni mana shu tarafidan keladi. Va hokazo va hokazo. Bu zaif nuqtasini odamni zaif nuqtasini poylab o'sha joyga shayton kuchini uradi. Va o'sha joy samara beradi ham. Lekin shayton charchamaydi. Hech qachon odamlarni adashtirishlikda bo'ldi, shuncha qildim bo'lmadi. Bunga endi hech iloj yo'q ekan demaydi. O'lguncha odamni ortidan turadi shayton. Bu narsadan ehtiyot bo'linglar deb Qur'onda, hadisda qancha joylarda ogohlantirilgan. Hattoki uyga kirganda bismillah deb kirilsangiz, salom berib bismillah deb kirsangiz, shayton aytar ekanki, bo'ldi, yotar joy yo'q bizga. Ovqat yeyishingiz paytida bismillah deb ovqat yesangiz, bo'ldi, yeydigan ovqatim qolmadi. Shayton bizga uyimizda ham sherik bo'lyapti, taomimizda sherik bo'lyapti. Ya'ni Alloh taolo Qur'onda shayton haqida xabar berib, "Vastafsiz man istatotum min man istatota minhum bi sawtika va ajlib alayhim bi khaylika va rajilika va sharikhum fil amwali wal awladi wa'idhum va ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura." Sen odamlarni qo'lingdan kelganicha adashtirdi dedi Alloh taolo. Va ularga sen ovozing bilan ularni yo'ldan ozdir. Ya'ni har xil musiqalar, har xil yolg'on gaplar, bo'lmag'ur sapsatalar bilan u shayton va shaytonning malaylari, odam suratidagi shaytonlar o'sha gaplar bilan shaytonning gaplarini gapirib odamlarni yo'ldan ozdiradi. Bisovtika va ajlib alayhim bi khaylika va rajlik. Sen unga otliq askarlaring bilan va piyoda askarlaring bilan hujum qil degan. Demak, shaytonning otliq askarlari bo'ladi va piyoda askarlari bo'ladi. Va ajlib alayhim bi khaylika va rajlika va sharikhum fil amwali wal awladi. Sen ularga mollarda sherik bo'l, harom yesin ular senga sherik bo'lib, senga qo'shilib. Va bola chaqasida sherik bo'l. Eng jufti haloliz bo'lgan, hech kimga rozi bo'lmaydigan ayolingiz bilan qo'shilganingizda u ham kelib qo'shiladi degan. Shuning uchun ham ayoliga qo'shilgan paytda o'sha duosini o'qib shaytondan panoh tilamasa, shayton ham kelib qo'shiladi va o'rtada farzand taqdir qilinsa, shayton da'vo qilar ekan, shu farzand mendan bo'ldi deb. Shunchalik darajada bizga shayton sherik bo'lsa, agar taom yeganingizda o'ng qo'l bilan yemay, chap qo'l bilan yesa, shayton ham qo'shilib yerdi degan. Bismillah desangiz, shayton yeyolmaydi. Agar bismillah demasdan o'ng qo'llab yeyaversangiz, shayton ham qo'shilib yer ekan. Agar esingizga tushib ketib, bismillahi avvalihi va oxirihi deb aytsa, yeganini ham qusib tashlar ekan shayton. Bu narsalarga biz iymon keltiramizmi, yo'qmi? Iymon keltirdik, biz mu'minligimiz mana shu yerda. Biz uni ko'rmaymiz shaytonni. Lekin ana shu joyi xatarli, ko'zimizga ko'rinmaganligi. Hozir ham kiyib turib, mana shu majlisda qancha odamlarni ichidan vasvas qilib, unaqa qi, bunaqa qi, har bir odamga vasvas qilishligi mumkin.